Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim. Bizda yangi katalogimiz ishga tushdi va bu katalogimizda ajoyib bo'lgan sovg'ani siz uyingizda o'tirgan holatda qo'lga kiritishingiz mumkin. Demak, bu yerda aynan maxsus Donna Felice seriyamizdan ayollarimiz uchun парфюмный dezodorant, парфюмный гель для душа hamda parfyum suvi sovg'aga qo'yilgan. Kompaniyadan 380 ming so'mlik mahsulot xarid qiling va har bitta mahsulotingiz 20% chegirmaga aylanadi. Bu degani ichki narxda o'rtacha 325-330 ming so'mga aylanadi va qarabsizki, keyingi katalogdagi buyurtmalaringizga qo'shilib, mana shu uchta sovg'a sizga keladi. 150 ming so'mlik mahsulot уже sizga qaytib keladi degani bu judayam zo'r. Ya'ni kompaniya tomonidan berilgan imkoniyatdan uyingizda o'tirgan holatda tezlik bilan foydalaning. 90 689 45 raqamiga murojaat qiling, Telegram, WhatsApp orqali bog'laning, men sizga bepul o'rgataman.